Bolalar bog'chalarda tarbiyachilar tomonidan kichkintoylarga qo'pol munosabatda bo'lmaslik va ta'ziq o'tkazilmasligini nazorat qilish masalasi qanday? Endi maktab hududiga ota-onalar kiritilmaydimi? Bunga sabab nima? Batafsil bu galgi dasturimizda suhbatlashamiz. Barcha-barchaga salom, efirda men Baxtiyor Turoxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Ertangi kun istiqboli bugun voyaga yetayotgan o'g'il-qizlarga bog'liq. Shu bois ularga yaxshi ta'lim-tarbiya berish, salbiy ta'sirlardan ehtiyot qilish muhim masala. Respublikamizdagi barcha maktablarda bu yerga kelganlarni endilikda Milliy gvardiya xodimlari qarshi oladi. Bundan ko'zlangan maqsad nima? Joriy etilayotgan yangilik qanchalik samarali? İlk mehmonimiz bilan shu haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Umumta'lim maktablarda xavfsizlikni ta'minlash tizimi tubdan isloh qilinmoqda. Nimalar nazarda tutilyapti? Bilamiz, maktablarda qorovullar bor. Ular Milliy gvardiya saflariga o'tkazilmoqda. Birinchi bosqichda viloyat markazlaridagi maktablardagi qorovullar bo'lsa, ikkinchi bosqichda shahar tuman markazlaridagi. Keyingi bosqichlarda esa olis-olis hududlardagi maktablardagi qorovullarni Milliy gvardiya saflariga o'tkazish belgilanmoqda. Endi talab ham boshqacha bo'ladi bunda. Xuddi shunday. Hozirgi kunda Milliy gvardiya qo'mondonining me'yoriy buyruq talablari asosida qorovullarni xizmatini tashkil etish nazarda tutilmoqda. Bunda avvalo qorovullar jismonan sog'lom, jangovar holatda talabga javob beradigan Milliy gvardiyani xizmat kiyimi bilan ta'minlab, ularni maxsus vositalar bilan ta'minlab, xizmatini tashkil etish nazarda tutilmoqda. Ya'ni maktabga tashrif buyurganda majoziy ma'noda aytadigan bo'lsak, maktabni qulf kaliti bo'lish kerak nuqtai nazardan kelib chiqib, maktablarda qorovullik xizmatini tashkil etish nazarda tutilmoqda. Begona insonlar shu o'quv jarayonlari o'tkazilayotgan paytda va boshqa payt ham maktab hududiga kirish kerak emas. Shunday, ta'lim tarbiya jarayoni ishtirokchilaridan tashqari fuqarolarni ta'lim jarayoniga ishtirokini cheklamoqchimiz. Ya'ni dars paytida maktabga begona shaxslarni kirishini to'xtatmoqchimiz. O'quvchilarning ota-onasi bo'lgan taqdirda ham. Xuddi shunday. O'quvchilar ota-onalari bevosita dars vaqtida maktabga kirish cheklanmoqda. Bu ta'lim sifatini yaxshilash, xavfsizlikni ta'minlash bilan bog'liq. Hozirgi kunda qorovullarimizga xizmatini tashkil etishda avvalo kirish-chiqish nazorat tizimini joyiga qo'yib berish vazifa sifatida belgilanmoqda. Har birta kirib chiqayotgan fuqaroni o'quvchi bo'ladimi, o'qituvchi bo'ladimi, kirish-chiqishini nazorat qilib beradi. Keyin bundan tashqari mana ko'p maktablarda bilamiz, video kuzatuv tizimi bor. Tashxis xabari beruvchi tashxis tugmalari bor. Bulardan foydalanishda ham qorovul ta'minlab beradi. Atrof hududni nazorat qiladi. Qandaydir favqulodda vaziyat bo'lgan holatlarda qorovul bevosita o'zi tashxis tugmani bosib, kerakli kuch vositalarini jalb qiladi. Endi bosqichma-bosqich barcha maktablarni kerakli jihozlar bilan ta'minlash ham ko'zda tutilganmi? Xuddi shunday. Mana hozir aytib o'tdingiz, kirish chiqish deylik, endi hozir bu yo'nalishdagi texnologiyalar ko'p. Ta'lim muassasalari, aynan maktablar 100% tashxis tugmalari bilan jihozlanadi. Hozirgi kunda bu ishlar boshlangan, bosqichma-bosqich yakuniga yetkazish rejalashtirilgan. Bundan tashqari, maktablarning muhandislik, qo'riqlashning texnik vositalar bilan jihozlanganlik holati bugungi kunda Milliy gvardiya xodimlari, bundan tashqari maktab va maktabgacha ta'lim vazirligi mutaxassislari bilan har birta maktab ishchi guruhlari qilinib, o'rganib chiqilmoqda. Video kuzatuv kameralari bilan albatta jihozlash rejalashtirilgan. Kelgusida video kuzatuv kameralarini Milliy gvardiyaning hududiy boshqarma bo'limlaridagi monitoring markazlariga kameralarni integratsiya qilish ham rejalashtirilgan. Kirish va chiqish nazorat qilinar ekan, o'z navbatida o'quvchilarning davomati ham shorhali nazorat qilinadi. Davlatimiz rahbaridan bizga qo'yilayotgan topshiriq ham siz to'g'ri aytdingiz, xuddi shunday iborat. Biz xavfsizlikni ta'minlab berishimiz kerak. Bundan tashqari ta'lim oluvchi o'quvchilarni maktabga ishtirokini ta'minlab berishimiz kerak. Vazifamiz shu. Ta'lim jarayoniga aralashuv, unaqa holatlar Milliy gvardiyaning vazifasiga kirmaydi. Ya'ni bu borada xavotirlanmasligi mumkin. Xuddi shunday. Ota-onalar. Xuddi shunday. Ya'ni ta'lim jarayoniga aralashilmaydi, lekin o'quv paytida o'quvchi sinf xonasida bo'lishi kerak. Surunkali dars qoldiruvchi o'quvchilarni maqsad maktabga qaytarish. Erkinligi cheklanyapti degani emas bu. Chunki ijtimoiy tarmoqlarda turli xil fikrlar bor. Kimdir shu orqali endi bolalarning erkinligi cheklanyapti. Ya'ni erkin chiqa olmasa, kira olmasa maktabdan. Maktab tizimini
yo'lga qo'yishda biz chet el rivojlangan davlatlarining tajribalarini ham o'rgandik. Yevropada rivojlangan davlatlarda ta'lim olish uchun maktab dars boshlangan payti yopiladi. Faqat maktab hududida ta'lim tarbiya jarayoni ishtirokchilari, bular o'qituvchi, o'quvchi bo'ladi, tamom. Ko'chadan boshqa ota-ona deymizmi, begona shaxslar kirishi yopib qo'yilgan. Davomatni mana elektron tartibda inson omilidan chiqarib yuborib, maktab kirish joylariga zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalangan holda davomatni nazorat qilish tizimlari ham maktab va maktabgacha ta'lim vazirligini tegishli mutaxassislari bilan bu ishlar ham hozirgi kunda olib borilmoqda. Ya'ni yaqin kelajakda joriy etilishi mumkin. Endi mana hozir Face ID deyiladi, yuzini tanib kirishga ruxsat beradi yoki barmoq izlari orqali. Xuddi shunday hozirgi kunda bir nechta variantlar ko'rib chiqilmoqda. Qaysi biri ma'qul kelsa, shu tizimni kelajakda joriy qilish rejalashtirilgan. Qorovullar agar Milliy gvardiya tizimiga o'tkaziladigan bo'lsa, bu degani endi ma'lum bir talablar qo'yiladi. Mana aytdingiz, jismoniy tayyorgarligi inobatga olinadi. Yosh borasida qandaydir cheklov endi o'rnatiladimi? Maktablardagi qorovullar o'rganib chiqildi. Ularda misol yosh kattalari mavjud. Bizi talabga javob beradiganlarni hozirgi kunda Milliy gvardiyaga o'tkazish bo'yicha chora-tadbirlar olib borilyapti. Ular bevosita Milliy gvardiyaning xodimi, qorovuli bo'lib ishga ham o'tadi. Talabga javob bermasa boshqa xodimlar bilan. Shunday, chunki bu maktab baribir bilamiz, hozirgi kunda chet elda har xil holatlar bor. Buni yashirish hojati yo'q, hammamiz internet tarmoqlarida, televizionada ko'rib turibmiz. Bunga albatta jismonan baquvvat, jangovarligi hech bo'lmasa o'rtacha talabga javob beradigan qorovullardan tashkil topish kerak, xavfsizlikni ta'minlashimiz uchun. Barchasidagi harakatlar aslida ota-onalar xotirjam bo'lishiga qaratilgan. Xuddi shunday, to'g'ri. Chunki ertalab maktabga bordimi, demak, shu darsni tugagunga qadar xavfsiz hududda farzandi. Kompleks tizim yaratildi xavfsizlik bo'yicha. Maktabda qandaydir favqulodda holat bo'ladigan bo'lsa, tashvish tugmasi bosilsa, Milliy gvardiyani tezkor harakatlanuvchi guruhi bor, qurollangan 3 ta xodimdan iborat maxsus avtotransportda 3-5 daqiqada yetib boradigan guruhi bor. Bular hammasi bitta tizim bo'lib kompleks qilindi. Bundan tashqari inspektor psixologlar, xabaringiz bor, respublikada 2000 ta inspektor psixologlar Milliy gvardiyaga o'tkazildi. Ya'ni xavfsizlikka javob beradigan tizim sifatida Milliy gvardiya ko'riladi endi. Taqdim etgan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Dasturimiz davom etadi. Chindan ham bolalar o'zlarini erkin va shu bilan birga doimo himoya ostida ekanliklarini his qilishlari katta ahamiyatga ega va bu maktabgacha bo'lgan davrdan boshlab ta'minlanishi kerak. Ammo hatto ovoz ko'tarib gapirish noo'rin bo'lgan bog'cha tarbiyalanuvchilarga qo'pollik qilinayotgani, ularga tan jarohati yetkazilishi, ta'ziq o'tkazilganligi bilan bog'liq holatlar aks etgan videolar afsuski ijtimoiy tarmoqlarda uchramoqda. Ota-onalar bu kabi noxushliklar o'z farzandi bilan ham sodir bo'lmasligiga ishonib, ko'ngli xotirjam bo'lishi uchun qanday choralar ko'rilmoqda? Dasturimiz davomida shu haqda suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bu kabi videolar ko'ngilni xira qiladi. Lekin so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz. Bitta bog'cha misolida biz butun respublikani tahlil qilib, bunday jarayon hamma bog'chalarda bor deb ayta olmaymiz. Chunki o'zini ish faoliyatiga mas'ul bo'lgan va bolalarni yaxshi ko'rgan pedagog tarbiyachilar hech qachon bolalarga bunday ta'ziqni ham o'tkazmaydi va qo'pol muomala ham qilishmaydi. Buni yo'q deya olmaymiz. Bor shunaqa holatlar. Albatta, bu holatlarni oldini olish maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Jazo sifatida ishdan bo'shatilishi mumkin, ammo bolaga shu orqali yetkazilgan zarar, ruhiy zarar bir kunda o'z-o'zidan g'oyib bo'lib qolmaydi. Eng katta resurs oladigan ta'lim tarbiyada 3-7 yoshda 80-90% oladi. Doimiy ta'ziqqa uchrab kelaversa, u shu bog'chaga xohishi bo'lmaydi kelishga. Undan tashqari, istagi bo'lmagandan keyin u xuddi shu zo'ravonlikni uyda ham qo'llashi mumkin. Bu bola agressiv bo'lib qoladi. Keyinchalik demoq. Ha, keyinchalik. Biz bevosita bu narsalarni oldini olish maqsadida bugun pedagog tarbiyachilarimizni doimiy tarzda ularning malakalarini oshirib kelinadi va o'sha ta'lim jarayonini olib borayotgan jarayonlarga psixologlarni ham jalb qilamiz. Bevosita jarayonning o'zi qanday nazorat qilinadi? Chunki mana shunday tasvirlardan so'ng ota-onalar xavotirlanishi tabiiy. To'g'ri. Misol uchun video kamera o'rnatilgan bolalar bog'chasi bor, o'rnatilmagani bor. Bola gapirishi mumkin, hali yaxshi gapira olmaydigani bor. Misol uchun. Shunaqa bolalar borki, uyga kelib gapirmaydi ham. Chunki bog'chada pedagog tarbiyachisi agar etsang,
qanaqadir bir chora ko'raman dedi. Bola qo'rquvidan ham ota-onaga kelib aytmasligi mumkin. Pedagogdan qo'rqayotganligini chetdan turib kuzatib aniqlay olasizmi? Buni biz bir kuni aniqlay olmaymiz, chunki maktabgacha ta'lim tashkilotida mashg'ulotlardan tashqari boshqa tor doira mutaxassislari bilan ham ular shug'ullanishadi. Bu logoped bo'lishi mumkin, jismoniy tarbiya yo'riqchisi bo'lishi mumkin, yoki da ovqatlanish paytida uyqu mahalida biz bolalar bilan bevosita kuzatishlarni olib boramiz. Va bunga bir necha kunlar ketsa, vaqt ketsa, biz shuniki umumlashtirib xulosa qilamiz. Va mana shu xulosada ma'lum bo'ladi. Albatta. Endi bundan chiqdi, u davlat muassasasi bo'ladimi, nodavlat muassasasi bo'ladimi? Psixologlar bevosita ishtirok etishi kerak va o'ziga xos monitoring qilish kerak. Bu amalga oshirilyaptimi? Shuni aytib o'tishimiz kerakki, aynan xususiy sektorga nazorat bormi yo'qmi degan gap bildirdingiz. Chunki aksariyat holatlar haqiqatan ham nodavlat xususiy sektorda aks etyapti. Bugungi kunda maktabgacha ta'lim agentligi tomonidan barcha davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga nodavlat sektori biriktirib berilgan. Ya'ni u yerdagi pedagog tarbiyachilar kelib, shanba kunlari yoki ishini o'sha maktabgacha ta'lim tashkiloti qisqa muddatli bo'ladigan bo'lsa kelib davlat bog'chasidagi tarbiyachilardan treninglar o'tkazishadi birgalikda. Bevosita shu bolalar bilan qanday shug'ullanish kerak? Davlat standartlari asosida. Xususiy bog'chadagi xodimlar borishi shart, ishtirok etishi shartmi? Shunday qilganmiz, chunki bitta narsani ham inobatga olishimiz kerak. Biz avvalambor maktabgacha ta'lim tashkilotiga bolalarni qamrovini ko'paytirish maqsadida, chunki juda ham ko'rsatkichimiz past bo'lgan, bundan 6 yil oldin 27.7% bo'lgan bog'chalarimiz sonidan kelib chiqqan holda. Talab bo'lgan, taklif topa to'g'ri, hatto o'shanda ham demografik o'sishimiz juda katta bo'lgan. Misol tariqasida ham aytib o'tishim mumkin, 2023 yili yakuniga 962 mingta bola tug'ilgan. Maktabgacha ta'lim tashkilotida bu, ya'ni 3 yildan keyin shu bolalar keladi degani. Shuning uchun ham biz hozir yangi o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotining turlarini shakllantirganmiz. Davlat sheriklari asosida oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari xususiy sektorini ham kengaytirganmiz. Tartib asosida ularga belgilab berilgan, misol uchun pedagog tarbiyachi bo'lishi kerak. Kadrlar yetishmasligi bugun ham tanqisligi bilinib turibdi. Chunki o'zingiz o'ylang, o'sha paytda 58 mingta pedagog tarbiyachi bo'lgan bo'lsa, bugun 160 mingtadan oshib ketdi ularning soni. Lekin xususiy sektorning soni bugun 27 mingdan oshiq, ya'ni nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarining soni. Pedagoglar ularga nisbatan yetarli emas. Va ko'p tadbirkorlarimiz endi tashkilot o'ziniki bo'lgandan keyin o'zini qoni qarindoshidan olgisi keladi. Garchi mutaxassisligi yo'q bo'lgan davlat. Garchi mutaxassisligi yo'q bo'lsa ham, hozir aynan bu narsani ham ishlab chiqqanmiz, ya'ni alohida dastur ishlab chiqilgan, bularni ham malakasini oshirish. Va bu yildan boshlab har bitta hudud kesimida hududiy markaz ochilyapti. Ya'ni ular hammasi Toshkentga kelib bu yerda malaka oshirmaslik uchun hudud kesimida malaka oshirish institutlarimiz mukammallashtirilgan markaz ochilyapti. Hududiy markazlarimizda aynan nodavlat sektorini qamrab olish ko'zda tutilgan. Malaka oshirilganligi bu zo'r, bu amaliy ko'mak. Shu bilan bir qatorda istaysizmi yo'qmi nazorat ham talab etiladi. Nazoratni his qilsa xat harakatni ham shunga yarasha. Bilasizmi, davlat dasturi qabul qilindi. Bizga hozir yana topshiriq ketdi. 2024 yil 1 iyuniga qadar shunday bir tizimni joriy etish, ya'ni endilikda maktabgacha ta'lim tashkilotiga qabul qilinayotgan, u davlat bo'ladimi, nodavlat bo'ladimi, psixologik metodika orqali va test orqali maktabgacha ta'lim tashkilotiga pedagoglar qabul qilinadi endi. Bu nima uchun qo'llanilyapti? Siz hozir yuqoridagi ko'rsatgan rolikdagi jarayonlarni oldini olish maqsadida. Hozir shakllantirilayotgan normativ hujjatda albatta ularga chora ko'rish ham qo'yilib ketiladi. Hozir ham agar deylik nodavlat muassasada mana shu kabi holat qayd etiladigan bo'lsa, xodimni faqat ishdan bo'shatish bilan cheklanilmaydi. Yo'q, yo'q, unaqa cheklanilmaydi. Maktabgacha ta'lim agentligi o'zini o'sha kelishuv bitimida shunaqa narsalarni inobatga olganki, agar tadbirkor o'zini o'sha kompetensiyasiga kirmaydigan holatlarni biz aniqlasak, o'sha ta'ziq bo'ladimi yoki boshqa holatlar bo'ladimi, o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotida faoliyati biz bilan bekor qilinadi va u bu yo'nalishda boshqa ishlay olmaydi. Hozirga qadar mana shu kelishuv bekor qilingan holatlar bo'lgan. Ha, 30 yo 40 tadan ortiq bunaqa kelishuvlar bir tomonlama yopilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari bor va shu bilan birgalikda davlat byudjetidan olingan mablag'larni noto'g'ri, noo'rin sarflaganlarning soni 500 dan ortiq bo'lgan.
Ularga ham chora ko'rilgan. Chora ko'rildi, ya'ni hozir ular davlatdan olgan mablag'larini o'rnatilgan tartibda qaytarish choralari ko'rilyapti. Maktabgacha ta'lim muassasasini tashkil etish borasida juda keng imkoniyatlar yaratib berilmoqda, lekin bu ishga qo'l urishdan avval aniq bilish kerakki, buni uddalay olamanmi yoki yo'qmi? Albatta. Mana ko'p tadbirkorlarimiz ish faoliyatini boshlaganda davlat tomonidan 1%lik kreditlar ham ajratildi. Bu davlat xususiyatchilik maktab ta'lim tashkilotlarini shakllantirishga xususan bugungi kunda ularning soni 27 mingdan oshyaptimi? Oilaviy sektorga subsidiya va kompensatsiya hammasi byudjet tomonidan qabul qilinadi. Bu hech qaysi davlatda yo'q. Asosiy maqsad maktabgacha ta'lim bilan bolalarni qamrab olish. Maqsad negizida shu. Lekin tadbirkorlarimiz davlat tomonidan berilayotgan byudjet mablag'larini oqilona foydalanish undan va uni o'z yo'nalishida sarflanishini ta'minlashlari kerak. Shuning uchun alohida bunga ta'rif beryapman. Davlat byudjetidan noto'g'ri oqilona foydalanmagan tadbirkorlar deb aytayapman. O'zining foydasiga ko'ra bolalarim bor deb davomat qilib kelishgan. Bu elektron tizimga o'tkazilgandan keyin bu narsalar aniqlandi. Hattoki shunaqa maktab ta'lim tashkilotlari bor, faoliyatini boshlab turib umuman bola kelmagan bog'chalar ham bo'lgan. Nodavlat. Nodavlatda ha. Va bugun ularga tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan birgalikda choralar ko'rilyapti. Faqatgina davlat bog'chalari bo'lgani yaxshi, nodavlatlari kerak emas degan xulosaga kelish ham noto'g'ri. Noto'g'ri albatta, chunki shunday bog'chalarimiz bor xususiy sektorda, har tomonlama havas qilishga arziydi. Tajriba almashish va ularda shart-sharoitlarini o'rganishga borganimizda, bilasizmi, davlat bog'chalariga ularni tajribasini olib qo'llagan holatlarimiz ham bo'lgan. Bolalarga bo'lgan munosabat salbiy bo'lishi natijasida bekor qilingan holatlari bo'lganmi? Ha, bo'lgan. Ya'ni videosi internetga tarqalmagan holatlar. Videosi keng jamoatchilik bilmagan, lekin o'zaro ichki tartibda sizga ma'lum bo'lgan va siz chora ko'rgan. Bu o'zimi faoliyatimda murojaatlar orqali keladi, ya'ni ota-onam murojaat qiladi yoki buvisi, dodasi murojaat qiladi, farzandimiz bog'chaga borgisi kelmayapti, bugun o'ti ko'karib qopti, buti ko'karib qopti deganda albatta zudlik bilan o'sha bog'cha tashkil etgan rahbariga chiqamiz yoki pedagog tarbiyachini o'zi bilan ham gaplashamiz. Nima bo'lgan va qanaqa holatlar aniqlangan? Bitta narsani ham inobatga olishimiz kerak. Bu nafaqat xususiy sektorda, bu davlat bog'chalarimizda ham ota-onalar shunday murojaat qilgan holatlar ham uchrab turibdi. Va ular bilan endi bekor qilish masalalari ko'rib chiqilmagan bugunga qadar, chunki jarayon o'rganilgandan keyin o'sha pedagog tarbiyachini yo'l lavozimidan ozod etishadi yoki rahbar tegishli choralar ko'radi. Umuman olganda, mana shu jarayonlarni nazorat qilishda menimcha ota-onalarning ham tutgan o'rni katta. Albatta. Farzandidagi qandaydir o'zgarishga agar e'tiborliroq bo'lsa, o'z vaqtida murojaat qilishi mumkin. Agentlik tayyor va ochiq. Hamisha, hamisha. Mana shunday murojaatlarni qabul qilishga. Albatta, albatta, hafta davomida 2-3 ta murojaat keladi. Bolalarimizga tazyiq o'tkazilyapti yoki tana qismlarida qayerdadir ko'karish paydo bo'ldi. Lekin shunaqa holatlar bor, biz o'rgangan paytimizda bola uyda kaltak yegan. Lekin o'sha narsani maktabgacha ta'lim tashkilotining pedagogiga aybib to'ngashgan. Bola bilan psixolog gaplashganda bu jarayon uyda bo'lganligi aniqlangan. Shuning uchun ham hamma bu yo'nalishdagi negativlar maktabgacha ta'lim tashkilotining o'zida ham bo'lavermaydi. Ota-ona bolaga vaqt ajratish zarur. Qancha ko'p bola bilan suhbat qilsangiz, bola shunchalik ochiladi, fikri ravon bo'ladi. Ota-onalar bolalar bilan ishlash, bolalar bilan suhbatlashish, bolalar bilan o'ynash vaqtini qizg'anadi. Chunki biz tajribamizdan bo'lib o'tganda, bola uyga borganda qo'y deydi, bor telefoningni o'ynaman, ishimni qilay deydi. Ya'ni bu tanganing ikkinchi tomoni. Albatta, albatta. Mas'uliyatni bog'chaga ag'darib. Ha, shunday holatlar juda ko'p. Chunki ota-ona ishlaydi, ishlagandan keyin kelib endi ayollarimiz asosan o'sha uy yumush ishlari bilan shug'ullanadi va yonida o'ralishib yurgan bolasiga iloji boricha o'sha telefonlarni yoki boshqa gadjetlarni berib qo'yishadi. Ko'p bolalarimiz autizm holatlariga uchrayapti, chunki u skritiy formadagi kasallik turi ham bo'lishi mumkin bolaning o'zida. Yashirin. Ha, yashirin. Va bu gadjetlar shunday qiladiki, faqat telefon gapiradi. Bola muloqot qilmaydi. Juda ham ko'p bolalarimiz 3 yoshdan olib kelinadi, voy tili chiqib ketdi deyshadi. A tili chiqmasligi o'sha ota-onaning o'zi ham aybi. Bor qanaqadir nuqsonli bolalar, lekin o'z vaqtida gapirish uchun ham ota-ona eng katta mas'ul hisoblanadi. Juda ham ko'p murojaatlarimizda ota-onalarga yuzlanamiz,
imkon qadar bola bilan doimiy ikkita tomonlama muloqot bo'lish kerak. Demak, agar xulosa qiladigan bo'lsak, mana shu kabi vaziyatlarni oldini olishga qaratilgan aniq choralar bor. Albatta, choralar bor, chunki nafaqat uni lavozimidan ozod etamiz, lavozimdan ozod etdinglar, boshqa bog'chaga ishga kirib olishi mumkin-ku degan fikr bo'lishi mumkin. Yo'q, lavozimidan ozod etilganda u statya bilan ketadi va boshqa bog'cha uni qabul qila olmaydi. Shuning uchun ham pedagog tarbiyachi qanaqa ruhiy holatida bo'lmasin, bog'cha eshigini xatlab kirdimi, uni hayoti bolaga bag'ishlangan bo'lishi kerak. Aytish kerakki, maktabgacha ta'lim muassasalari pedagog va tarbiyachilarning mehnatini munosib qadrlash, har tomonlama qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor berilmoqda. Jumladan, ish haqqini 2 barobar oshirish rejasi bosqichma-bosqich amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Yilning eng yaxshi tarbiyachisi kabi ko'rik tanlovlar esa ularning bilim va mahoratini yuksaltiribgina qolmay, yaxshigina rag'bat vazifasini ham o'tamoqda. Misol uchun, o'tgan yili 6 nominatsiya bo'yicha 1-chi o'rinni qo'lga kiritganlarga 12 million so'mdan pul mukofoti berildi. Yana qanday yangiliklar joriy etilishi ko'zda tutilyapti? Taomnoma bu yildan joriy qilingan, ya'ni yagona mavsumiy menyu. Misol uchun, qishda, bahorda, yozda, kuzda yagona mavsumiy menyu deganda butun O'zbekiston Respublikasi bo'yicha Toshkent shahrida bola nima yeyotgan bo'lsa, Surxondaryoning eng cheka hududida ham bola xuddi shu taomnomadan ovqatlanishi kerak. Bu davlat bog'chalarida yo'q, bu butun respublikaga joriy qilinayotgan holatimiz bugun. Davlat bog'chalariga bu shakllantirib bo'lindi, endi nodavlat sektoriga kirib boryapmiz. Chunki bolani sog'lom ovqatlanishi uchun to'g'ri yagona standart. Yagona standart. Ha, bu joriy qilinmaganida nodavlat bo'ladimi? Xuddi shunday. Bosqichma-bosqich tizim isloh qilinyapti. Albatta. Taqdim etgan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.